uzoqda tong sahar, oynada zaif shula, yonida yotardi yigit mast uyqudan turmagan, qo'shnixonadagi TV eshitilarda shula, og'rirdi boshi qattiq buzilgandi turmagan, kiyimlarin qidirardi, yig'lardi baqirardi, jahlda o'zin tutolmay, yigitni uyg'otardi, eh, tushmikin yo, bo'lishi mumkin emas, afsus hayot barbod, o'ziga kela olmasdi, chirkandi o'zidan qiz toptaldi nomusi ora qarshilab ayol bo'ldi endi 16 bahori, onajon 83 bor qo'ng'iroq qilgan tun bo'yi bu ahmoq qiz kecha tunda ovozsiz rejimga qo'yib yopishib bir-biriga ustun keldi xristami qiz onani ishontirgan dugonasi bilan dars ona derdi qizim dugonasi nonasin raqamin javob keldi u tarafdan qiziz biznikida emas endi yig'la endi hayot barbod endi senga yo'q biron bir najot uyacharmanda xayoni oyoq ostiga bosding chora topilmadi bitta o'zini o'zin osding endi yig'la endi hayot barbod endi senga yo'q biron bir najot uyacharmanda xayoni oyoq ostiga bosding chora topilmadi bitta o'zini o'zin osding Yurishga qiynalardi, yoqimsiz og'riq hissi, tomoqni kuydirardi, alam afsus tuyg'usi, bo'shagan shampan vinosi, oq dasturxon bardak, qiqillardi, tez-tez urardi yurak, yigitcha hali sarmat tushunmay boqardi lol, qizni tanalarim tingilab o'tirardi bemalol, va tushundi hamma narsa, bo'lgan ostin-ustun, chora izlardi xayolda, nima qilish mumkin, o'chirildi televizor, uzildi kabel zarta, qiz balkonga simdan sirtmoq yasab olib keldi, ildi o'ziga la'nat aytib, baqirib afsus g'azabda, chora topilmadi, boshqa ahmoqona qaror qildi, hamma orzular yuvildi, kesib alam dashtini, endi his qilmas muqaddas chimildiqni gashtini, yigitcha vannada payt, balkon Qo'nga ildi sirtmoqni o'zin nosib qo'ydi qizcha sirtmoq sindirdi tomoqni Endi yig'la Endi hayot barbod endi senga yo'q biron bir najot uyacharmanda xayoni oyoq ostiga bosding chora topilmadi bitta o'zini o'zin osding endi yig'la endi hayot barbod endi senga yo'q biron bir najot uyacharmanda xayoni oyoq ostiga bosding chora topilmadi bitta o'zini o'zin osding